XE 3 sotiladi, shokolad svet. Mana Gentra sotiladi, rangi oq. Mana Cobalt sotiladi, 3-chi pozitsiya ekan. Nexia 1 sotiladi, rangi oq. Mana Nexia 2 sotiladi, rang. Mana Nexia 3 sotiladi. Mana Kia avtomobili bor ekan. Chevrolet Cruze sotiladi. Mana Nexia 3 sotiladi. Yili 2019-yil, 88 million aytilyapti. Xo'p, mana motor 1.5 motor. Mana joylarini ko'ringlar, yangi turibdi mashina. Kraskalari ham toza, chetki mashina. Mana 2-chi pozitsiya ekan, rangi oq. Raylarni ko'ramiz. Xo'p, balonlari Demeter balon qo'yilgan, yangi balon. Orqalaridan ko'rsak, mashina zo'r haydalgan, 88 million aytilyapti. Saloni super. Polik qilinmagan, chixol taqilmagan. Zavodskoy turibdi, hammasi rodnoy. Salonni ko'rsak, mana shunday ko'rinishda. Hamma joy-joyida turibdi. Mexanika. Probegi necha buni? Probegi necha? 26 ming yurgan. 26 ming kilometr yurgan. Qayerdaki? Xo'p, mashina Jarqo'rg'on mashinasi. Euro 4 metan. Metan gaz balloni o'rnatilgan. Aka, buni variant bo'lmaydi, naqda faqat. Yo, naqda. Naqd savdo ham bo'ldimi? Savdo bo'lgan yo'q. 79. 79 ga berilmagan. Shunga qarab gaplashaverasizlar. Telefon nomeringizni ayting. Telefon raqamingiz. Demak, ha. 245. 245 nechilik kodi bu? 90lik. 90lik 245. 52. 52 54. Mana Nexia 2 sotiladi, rangi oq. Yili 2011-yil. 60 million aytilyapti. 1.6 motor, metan o'rnatilgan. Kondisioner yo'q, gidravlikasi bor. Mana bu yoqlari. Mashin holati yaxshi, 60 million aytilyapti, kelishtirib beradi. Balonlarni ko'ramiz, balonlari yangi ekan hali. Yomg'ir yoqqanligi uchun sal xira bo'lib turibdi rangi. Bir olti motor. Salon deyim ko'ramiz. Salon super, pardasi bor, chixol taqilgan, rezinlari bor. Bir 150 ming kilometr yurgan probega, mali bu richak qo'yilgan, chixol taqilgan, magnitofon qanaqa? Pioner magnitofon qo'yilgan. Kenot kolonka. Buni kraskalari qanday? Oldi krilosida pitnosi bor. Oldi krilosida pitno bor, faqat. Variant bo'lmaydi. Variant luboy narsa bo'ladi. Bo'ladi, luboy. Qayerdaki? Denovdiki. Telefon nomeringizni ayting. 88lik. 88lik. 152. 152. 7111. 7111. Nexia 2 sotiladi. Yili 2011-yil. 58 million aytilyapti. 1.6 motor, gidravlikasi bor, kondisioneri yo'q, metan o'rnatilgan ekan. Yog'lari yaxshi turibdi. Kraskasi faqat kapotda bor ekan, kapotni usti qismida. Mana kapot pastlaridan ko'ramiz, qanaqa bir kapot bo'lib qolsa, qayrilib qolsa to'g'rilanadi, bilinmayapti u narsalari, faqat usti petno bo'lgan. Qisqasi, faqat udari yo'q. Balonlari yangi. Salonni ko'rsak, salon super. Ya'ni prostoy super qilingan. Chixol taqilgan. Bu yoqlarini ham ko'ramiz orqalaridan. Ha.
yaxshi debdi. Endi orqani ham oldi. Probegi necha edi? 120 ming kilometr yurgan. Orqalari polnich xol. Qolgan joylari radnoy ekan, hamma joyi. Radnoy. Kapoti faqat mana shu. Mana shu yog'i kraska bo'lgan. Qolgan joyi toza. Buni variant bo'ladimi? Varen, yok ha? Naqsoda necha bo'ldi? 48 ga bermadingiz, ha? 58 deyapsiz. Mejigar o'ziniki bor. Mejigar futbol. Qayerdiki? Azarbog'. Azarbog'ki den oldi o'ziniki. Telefon nomeringizni ayting. Kimniki? O'zinikini. Kim bilan gaplashadi? 99 lik. 772. 01 84. Shu raqamga telefon qilib bog'lanasizlar. Mana Nexia 1 sotiladi. Yili 99-yil, narxi 40 million so'm aytilyapti. Soni stramblerli motor, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q. Mana bu yoqlari. Hop, mashina bir sira mas vizit qilingan kraska. Aylanib ko'ramiz. Orqadan ko'rinishi. Mana metan o'rnatilgan 100 talik adashmasam. Mana orqasi zapaskasi yo'q ekan. 40 million aytilyapti. Polni asijit uchun bitta bir sirama kraska bo'lgan ekan, lekin. Hop. Pardasi bor. Salon super chiqol taqilgan, poli qilingan rezini bor. Sirenalar Lacetti. Yo'qi Cobalt mikan? Cobalt bo'lsa kerak. Sirena almashtirilgan. Rol Lacetti rol 191 ming kilometr probeg yozilgan. Endi bilmadim, u haqiqiymi yo'qmi? Magnetofon yaxshi qo'yilgan. Oddiy pulti bor. Mana 40 million aytilyapti. Savdo bo'ldi? Savdo yurganyapti. Variant bo'ladimi? Variantga ham kelishadi. Variantga kelishsa bo'ladi. Denovdi kim, qayerda kim o'sha? Denovdi kim? Denovdi kim mashina? Telefon nomeringizni ayting. 91 lik 512 0002. Mana Nexia 2 sotiladi. Rangi mokra asfalt. 65 million aytilyapti. Yili 2015-yil. Mashin holati ideal holatda turibdi. Kraskasi yo'q, konditsioneri yo'q, gidravlikasi bor ekan. Metan o'rnatilgan. Nechtalik metan? 100 talik metan. Oyoqlari zo'r. Kraskasi toza ekan. Bir aylanib ko'ramiz. Ballonlar yangi. Gentro balon qo'yilgan. Bir olti motor. Salonni ham ko'raylik, tashqari hamma joyida. Saloni prostoy. Rezini bor, chiqol taqilmagan. Poli qilinmagan. Radnoy hamma joyi 97825 97000 kilometr yurgan probegi. Shunda turgan ekan mashina o'zi. Savdo ham bo'ldimi? Savdo. Savdo nechi bo'ldi? 65 deyilyapti. 60 ga bor savdo. 65 60 milliongacha berdi, bermadingiz-da? Variant bo'ladimi? Yo'q, variant bo'lmaydi, naqd. 60 dan tepasini so'rasalaring gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 99 lik 377 8516. Qayerdiki? Denovdiki. Aksiyaga qidirayotganlar uchun yangi tayyor qilingan, hamroq yangi emas, taksi uchun tayyorlangan sariq
rengi bo'yalgan mashina 98 yil 40 million aytilyapti. Soni strambler. Motori gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q, 100 talik metan o'rnatilgan. Xo'bir, oq Nexus sarqi bo'yalgan. Buni o'zlaring ko'ra olasizlar, ustalar bilan ko'ra olasizlar. Tashqaridan ko'rinishini ko'rsataman. Balonlar yangi, hadoylari yaxshi ekan. Motor moy yemaydi. Tayyor taksiga qilingan mashina. Salon. Saloni super ekan. Chixol taqilgan, rezinlari bor. Bir aylanib ko'ramiz. Tashqaridan sap sariq mashina. Ichkarini ko'ramiz. Sidenalar boshqacha ekan, almashtirilgan bo'lsa kerak. 535 000 km yurgan probega, mana audio tizimi almashtirilgan. Bu narsa nima bilmadim. Xo'sh, ana shunaqa 40 million aytilyapti. Variant bo'ladimi? Bo'lmaydi variant. Savdo necha bo'ldi? 25. 25 ga berilmadi. Qarang, ko'ngil necha? O'sha 30 dan o'tsa beramiz. 30 dan o'tsa berasiz-a? Telefon nomeringizni ayting. 99. 99lik 559 3517. Mana Nexia 1 sotiladi. Yili 2001-yil. 50 million so'm aytilyapti. Xo'p, motori soni strambler, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q. Mana bu yoqlari zo'r turibdi. Metan o'rnatilgan. 4 ta charm balon. Ha, 4 ta charm balon, yangi balon qo'yilgan ekan. Bu mashinada katta kraska yo'q. Mana balonlari yangi. Nexia lekin yaxshi ekan ko'rinishi. Saloni super. Chixol o'ziniki, rezinlari bor, poli qilingan ekan. Oldi salonni ko'ramiz. Mashina poli super, Lacetti rol qo'yilgan ekan mana. Xo'sh, 495 000 km yurgan. Audio tizimi almashtirilgan. Qolgan joylari radnoy. Yana bir qiziq tarafi bor ekanda, shunisi qiziq menga. Mana bu narsa faqat eksport variant mashinalarga qo'yiladi. Bu 2001 o'sha yilda eksport varianti bo'lsa kerak bu mashina. Savdo bo'ldimi? Savdo. Savdo 44 bo'lgan. 44 ga bermadingiz-a? 50 deyapsiz. Variant bo'ladimi? Variant yo'q-a. Qayerdagi mashina? Denov. Denov o'ziniki. Shu 44 dan tepasini gaplashsa bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 97lik. 351. 29 91. 91. Nexia 1 sotiladi. Mashin holati zo'r, yili 2007-yil. 52 million aytilyapti. Soni strambler, konditsioner, gidravlikasi bor. Konditsioneri ham ishlaydi, ammo joyi metan o'rnatilgan. Savdo necha bo'ldi? 52 million. Ha, savdochi bo'lmadimi? 47 million 300 ming so'm so'ragan, berilmagan. Mana bu tarafdan ko'rsataman sizlarga. Gentro balon qo'yilgan, yangi balon. Orqalarni ko'ramiz. Mana metan o'rnatilgan. Temir metan, mana bu yoqlari
Şöyle çırıp koymayın. Aslında ne yapıyoruz? Salonu. Orka salonu birinci görsek. Salonu süper. Lasetti sidene koyulgan ekan, koja. Polik klinge rezinlari bor. Sidenalar qizar ekan polni. Lasetti bar o'rnatilgan. Audio sistema. Sidenalar lekin baland kene ekan, yaxshi. 159 000 kilometr yozilgan. Balki yurgandir shuncha. Rul o'ziniki, qolgan joylari ham radnoy turibdi. Faqat sidena almashtirilgan. Mashina mana shunday. 52 million aytilyapti, 47 million 300 000 so'm so'ragan, berilmagan. Shundan balantini so'raysizlar. Variant bo'ladimi yo'qmi? Yo'q-a. Ha, variantga agar 40 millionni boshidan bersalaring, qolganiga gaplashsa bo'lar ekan. Ozgina kutsa bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting. 99'lik 893 52 96 93lik kod bilan. Nexia 1 sotiladi, yili 97 yil, 32 million aytilyapti. Hozir ayni vaqtda savdo bo'lyapti. Yili 97 yil, motor son strambler, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Qarang, mashina nima desa bo'ladi, polni kraska bo'lgan. Usta bilan kelasizlar, usta bilan ko'rib olasizlar. Mashinani men DL deya olmayman. Balonlari, yangi balon qo'yilgan ekan. Hozir o'ziga ham savdo bo'lyapti. 22 ga so'rashyapti, bermay turibdi bular. Hop, chol taqilgan. Probegi necha bin aka? Probegi. Qisqasi probegi aniq yo'q, tablo almashgan. Qayerdagi mashina? Denovdiki. 32 aytilyapti. Variant bo'ladimi? Faqat naqdga telefon qilasizlar, gaplashasizlar. Masalan, to'g'ri kelsa olinadi. Metan nechtalik? 80. 80 talik, temir metan, ichi polni radnoy. Salon. Men ko'rsatmadim odam borligi uchun. Telefon nomerini ayting. 90'lik 568 0673 şu rakamga telefon qilib bog'lanasizlar. Qora Nexia 2 sotiladi. Holati zo'r turibdi. 58 million aytilyapti. Eksport variant mashina ekan bu. Xo'p, yili 2009 yil, 1.6 motor, konditsioner gidravlikasi yo'q. 1.5 tonnasi ekan. Xo'p, mana bu yoqlari prostoyamasi. Zo'r turibdi. Propan, ha? Propan. Mana eksport variant. Kraskalari katta kraskasi yo'q, eshigi tagiga chizig'i bor ekan. Aniqrog'i petnosi bor, chizilgan. Qoraga birdan bilinib qoladi u. Qorada kraskasini yashirishda iloji yo'q. Yaxshilab e'tibor qilsa bilsa bo'ladi. Mana shu eshigining tagiga pastida chizilgan joyi bor ekan. Prostoy Nexia. Xo'p, balonlari yangi. Durable degan balon qo'yilgan. Saloni prostoy. Xo'p, polik qilingan rezina bor, chiqol taqilmagan. Polik chiqoli ham bor. Bormi? Polik chiqoli bor, zapas turibdi, berdilar. Chiqolni yuvdirib qo'yganmiz. Ha. Bo'ldi, polik chiqollari yuvdirib qo'yilgan. 1250 ga qilingan chiqol ham bor. Ha. Chiqollar. Qimmat chiqol qilingan, uni yuvilgan ekan. Berdilar ekan, garaj olgan odamga berib yuboriladi, hali bu yerda taqilmagan. Yuvishga berilgan. 34 000 km yozilgan. Xo'p. Savdo necha bo'ldi? Savdo 52 bo'ldi. 52 ga bermadingiz. Qayerdagi? Sarasyoniki. Sarasyoniki. Variant bormi? Variant. Biroq kutamiz agar pul yetmasa. Ha, bir oylar kutsangiz bo'ladi. Bu ana propan, ha? Propan. Nechtalik? 50talik. 50talik propan qo'yilgan. Faqat naqdga sotiladi.
Telefon nömeri zəyətin? 91 391 82 58 Zafar əkə. Ana Kobl sotuladı, 3-cü pozisiyəyikən. Yelə 2013-cü il 82 milyon əytiləyəbdi. Metan örnətiləyən. Ana görüşürlər mümkün xoqan cələrini. Kraskas toza. Maşına xolat düzür. Yani balonlar hem yengeyken raylanıp görmemiz saka diske koyulgen yani, hop, benim metan örnatılgen bu 80 talik ya olmuş mu? 80 talik metan tayları yani, zapaskası hem joyda turptu. Çirgin joyu yok. Zanglama genim. Çetki durdu. Hop. Şimdi salonu görüyoruz. Salon. Salon süper. Çikol takılgen. Poluk rezin klinge. Ol diyem. Hüt düşündey. Çıxaldı bir yuş gerek. 93768 93000 kilometre yürgen probege. Polni radnoy eke maşina. Maşinam qo'shib berib yuborasizmi? Qo'shib beramiz. Bo'ldi, mana shu Ferrari birini olib ketasizlar birdaniga. Qolgan joylari radnoy maşina. Savdo nechi bo'ldi aka? Savdo 75 bo'ldi. 75 ga bermadingiz. Variant bo'ladimi? Variantga yo'q. Faqat naqdga ya? Variantga kelishamiz, boshidan 45-50 bersa. Ha, boshidan kamida 45 million beriladigan bo'lsa, qolganini kelishsa bo'lar ekan. Qarang, qayerda kim mashina? Mashina Jarqo'rg'on. Jarqo'rg'onda mashinasi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 544 86 22. Balon nechtalik? Nechilik? 15'lik mana saka diskasi bilan shu nomerga telefon qilib gaplashasizlar. Mana Gentra sotiladi, rangi oq. Yili 2013-yil. 95 million aytilyapti. Nechinchi pozitsiya? 2. 2-chi pozitsiya ekan. Kraskalari qanday ekan? Kraska yo'q ha? Kraska yo'q. Probega 54 000. Probega 54 000 kilometr yurgan ekan. Balonlar yangi. Altair balon qo'yilgan. Bir aylanib ko'ramiz mashinani. Mashin chiroyli minilgan. Orqa stoplari radnoy. Xo'p, salonni ko'ramiz. Salon super. Xo'p, bas. Chiqol taqilgan. Rezinlari bor. Xolik qilingan ekan. Endi oldini ko'ramiz. Mali bir richak qo'yilgan ekan. Mana audio tizimi ham o'ziniki radnoy. Magicar pulti bor. Probegini ko'radigan bo'lsak, nechi bu? 54 000 kilometr yurgan probegi. Biz bu mashinaning chumchiga taksi qilinmaydi. Ko'p yurilmaydi shuning hisobiga. 85 million savdo bo'lgan, berilmagan. 95 aytilyapti. Aka, bu variant bo'ladimi yo'qmi? Naqd-a? Qayerdiki? Boysundiki. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 383 54 11. Şu rakamga bog'larasizlar. Kobl sotiladi. Yili 2014-yil. 70 million aytilyapti. Hop, mashinada kraska bor, kraskalar, petnolar bor aniqrog'i, lekin qattiq udari yo'q ekan. 1.5 motor, har doimgidek metani bor ekan. 2-chi pozitsiya mashina. Bir aylanib ko'ramiz. Balonlari Comfort Max balon qo'yilgan. Yangi balon.
Hop, salonni ko'ramiz. Salon super. Chiqol o'ziniki, to'liq qilingan rezinlari bor. Probeg nechada aka buni? 5000 kirishlar bor. Ha, bo'l. A, probeg. Probeg 200 ming. 200 ming Malibu rol qo'yilgan monitorlari bilan beraverasiz. Ha, beramiz. 200 ming. Nechta savdo bo'ldi? 63 savdo bo'ldi. 63 ga bermadingiz. Faqat naqd. Ha, naqd. Denovdikmi, qayerda? Angordim. Angordim mashinasi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 181 4901. 99lik 181 4901. Shu raqamga telefon qilasizlar. Nexia 3 sotiladi, shokolad svet. Yili 2019-yil, 85 million so'm aytilyapti. Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya mashina. Ajoyib. Bir aylanib ko'ramiz. Balonlari yangi balon. Bir aylanib ko'rsak, orqalari Xrustal qo'yilgan. Xrustalmi sotib, o'zinikimi? Rudnoy. Ha, Euroniki. Ki mana video registratorlari bor. Mechigari ham bor ekan. Salonda ko'ramiz. Saloni super. Xo'p, chiqol taqilmagan rezini bor. 2019 ekan. 76 million savdo bo'lgan. Mana Lacetti bar. Qolgan joylari radnoy. Ha, pulti ham bor ekan. Mejigar. 54 ming kilometr yurgan probega. Mana video registratori. Savdo nechi bo'ldi dedingiz aka? Savdo 76. Faqat naqdda yuboraman hisoblab. Naqdga. 76 dan tepasiga olsa bo'ladi. Ha, bo'ldi. Qayerdiki? Shahar. Qumqo'rg'on shahardagi. Telefon nomeringizni ayting. 233 kodi bilan. 91. 91lik 233 0096. 0096. Kraskasiga javobi. Kraskasi toza ekan, javobi. Bo'ldi. Chevrolet Cruze sotiladi. Yili 2009-yil. 85 million aytilyapti. Mana motor ko'rinishi. Mashina zo'r haydalgan, bir qo'l haydalgan, faqat bitta eshigi almashgan ekan. Yo'q, shu avto. Ha, shopir tarafdan bitta eshigi almashgan, lekin kraskalari yo'q. Ideal turibdi mashina. Balonlari yangi, mana sakadiski o'ziniki. Bu mashina juda ixcham, juda chiroyli qilingan. Ixcham variant. Video registratorlari bor. Video registratorlari bor. Mana chustitlari bor orqada, pastda. Chora. Mana orqasi. Bu mana metan, propan o'rnatilgan ekan. Shu zapaskan joyiga tushib ketgan, shunda joylashgan. Endi buni salonda ko'ramiz. Tonirovka qilingan orqalari. Saloni super. Chiqol polni koja zavodskoy. Sidenalar qiziydi, rezinlari bor. Comfort motion. Mana bu bakov oynalar ham buyerdan boshqariladi. Bar bor. Mana avtomat mexanik korobka. Audio sistema. Video registrator bor ekan. Polni mejigar pult o'rnatilgan. Mana oldidan ham juda chiroyli, rullari ham o'ziniki. Tablolari ham chiroyli. O'tirgan paytda qulay, juda qulay mashina. Probegi necha ekan? 117 ming kilometr yurgan probegi. Telegramda gruppasi bor.
Savdosi necha bo'ldi aka? 75 ga bermadingiz-a? Faqat naqdmi yo variant bo'ladimi? Naqdga. Telefon nomeringizni ayting. Telefon nomeri 50. Ha, yo'q. Bu tarafdan. Oxir 12 21. Ha, mana bu. 97 lik kod bilan 553 12 21 2009-yil. Telefon qilib gaplashasizlar, faqat naqd sotiladi. Mana Hyundai Porta sotiladi, yili 2013-yil. 15000 dollar aytilyapti. 13500 ga berilmagan. 13500 dollar savdosi bo'lgan, berilmagan. Mashina yuk tashishga mo'ljallangan. Mana balonlari ham yangi ekan. Aylanib ko'ramiz. Anchagina yuk ketadi bu mashinaga. Xicham yana metanlari ham bor, mana balonlari ikkitalik orqada. Hamma narsa bor, reshotkalargacha. Stillar yopiladi, tayyor bo'lmi? Ha, bo'ldi. Qayerdagi mashin? Qayerdagi? Boysindiki. Boysindiki. Metan nechtaligi? 100 talik metan. Salonni ham bir ko'raylik-da. Salonni ham ko'rsating mana. Yuvra salon. Salon. Magnitofoni bormi? Bor, bor. Hammasi, hamma yog'i bor. Probegi nechaga? Nomerni ayting. 267000. 267000 km yurgan probegi. Savdo nechchi? 13500 dedingiz. Ha, 13500 ga bermadingiz. Variant bo'ladimi? Yo'q, variant. Faqat naqdga, ha? Telefon nomerini ayting. Nomerni ayting. 97lik 806-32-31 Kia avtomobili bor ekan. Kia rusumidagi yuk mashinasi. Xo'p, yili 2013-yil, 19000 dollar aytilyapti. Вообще klass mashina. Balonlari yangi. Bir aylantirib ko'rsataman, keyin xarakteristikasini aytamiz. Balon ochiladi. Mana metanlari bor, zavod chiqib bo'lsa kerak. Balonlari ikkitalik. Yana balon qo'shib berilar ekan. Zapaskalari nechtadir? 6 ta bo'lsa kerak zapaskasi ham. Mana orqa stoplari. Bu deb ko'rsatsam yon boshdan. Bu buyoq bitta yopiladi. Mana ikki taraf ham shuna yopiladi. Usti to'liq yopiladigan bo'lib qoladi. Bu ochilishlari ham kino pishni ekan. Tepadan salon super ekan. Probegi nechchi? 50470. 50000 km yurgan probegi. Salon oldiga 2 ta passajir o'tiradi. 3 ta. Ha. 3 ta. 3 ta. Orqada salon passajir o'tiriladi. Rollari ham. Buni endi markasi nima buni aka? Kia Bongo 3. Kia Bongo 3 deyilar ekan. Qanday xarakteristikasi, motor qanday? Starix motor, 133 quvvatga ega, ot kuchiga ega. Ha. Tak. 6 ta balon qo'shib beradi. 6 ta balon qo'shib beraman. 19000 dollar narxi. 19000 dollar. Nima? Rasxodi qanday bo'lyapti? 200, bir zapravka bilan 205, 200 km. Metanga? Metan. İkide balon koyulgen. İkide balon koyulgen. Bunun savdosu neçi böldü? 18 böldü. 18 minge vermediyse. Variant bulmaydı mı? Variantlarımız bu. Variant Varte usullarımız var. Variant. 6 ay geçe kutamam. Eğer boşudan romsum verilsem, 10 min verilediyen bese. O gelin 6 ay geçe kutamam. Ha, böldü. Hayırdaki maşin? Namay gendeki uzun uzun da şeydi böyle. Ha, böldü. Dokument çaldım böyle. Dokument hemen arsası var. Ha, böldü. Nömeriniz zaten ki. 97'lik oldu. 97'lik. 179. 179. 76.08. 76.08.